Assalomu alaykum. Mana yo'lovchilarimiz kelishdi. Assalomu alaykum akalar. Charchamayapsizlarmi? Yaxshimisizlar? Qayerdan keldingiz akajon? Qashqadaryodan keldim. Qashqadaryodan yaxshi yetib keldingizmi? Xudoga shukr. Avtobusimiz haqida fikringiz ozgina o'zingiz haqingizda. Avtobusingiz endi yaxshi. Yaxshi yetib keldingiz. Yaxshi yetib. Qayerdan ketyapsiz? Qayerdan ketyapman? Qayerdan ketyapsiz? Toshkentdan Moskvaga pramo ketyapsiz. Ha, Toshkentdan Moskvaga. Hozir nechida yetib keldingiz? 6ga yetib keldim hozir. Xudo xolasa bugun 8:30 yo'lga chiqamiz. 6ga yetib kelganman, soat necha bo'lyapti? 18:50. Ha, 7ga. 7ga yetib kelyapsiz. Yetib keldingiz. Ko'ryapsizmi? Avtobuslarimiz sharoiti yaxshi. Xudo xolasa chiqsa ko'rasizlar. Kim ya maslahat berasizmi qolganlarga ham kelishdi? Maslahat beramiz endi, yo'lga chiqib olamiz, xudo xolasa. Yaxshi yetib olsak, maslahat beraveramiz. Yo'l kirasiz xohlagan narxda, ya'ni ozgina yana o'zingiz haqingizda fikringiz. O'zingiz birinchi martami? Birinchi marta minishim, to'g'risi. Xudo xolasa endi eson-omon yetib Xudo xolasa eson-omon yetib olsak, keyin fikrlar bildiraveramiz. Mayli akajon, sizga oq bo'ling, charchamang, salomat bo'ling.